Assalomu alaykum, hurmatli guruhdagilar, kanalimiz a'zolari. Mana yangi kelgan zubirimiz ko'k va yashil. Abzor kursdan yashil ham qo'shimcha denam bor mana. Qo'shimcha denam bu tokka qo'shimcha anaqa zaryad qilib beradi. O'zi asli ichida ham bo'ladi, buni ichida ham denam bo'ladi. Bu qo'shimcha denam. O'zi asli o'ziniki ham ishlab beradi. Bu yangicha stilda kelgan mana yashili. Bunga frizasi bo'ladi. Bir donalik pulik bo'ladi. Mana bunaqa pulik bo'ladi. Ko'pchilik o'shani tushunmayapti. Ha. Mana remeni ham 3 talik mana. 1 2 3 ta. Ko'p mana. Bu yashili, mana tagidagisi frizalari mana. Ko'rdinglar? Bunga kartoshka kapatil mana qo'yilganini qanaq ishlaydi mana. Bu zubirlarniki, bu universalga qo'yib bo'lmaydi. Bunga qaraysizlar. Mana ko'k rangligi ham mana puluk i frizasi beriladi. Friza degani o'shani hisoblanadi. Puligi ham bittalik baqot pulukdan. Bunga ham friza bo'ladi. Qo'shib denam. Mana bu radiator katta. Ko'pchilik e'tibor bermayapti. Bularda mana radiator sovutish tizimi kattaroq bo'ladi mana unga nisbatan mana. Yani qo'shimcha ma'lumot kerak bo'lsa 90lik 370 0280 90lik 005 41 45.